Chuqur chuqur nafas ol. Ha, yaxshi. Ha, kuchan. Ha, yaxshi. Voy. Bitta ko'ray. Qo'limni bering. Yo'q, berolmayman. Sen chaqaloqni boshqaga sotgansan. Agar bolani qo'lingga olsang, mehring tushib qoladi. Ona mehri juda kuchli bo'ladi. Oydin, sen umuman tug'a olmaysan. Bolani qayerdan o'g'irlab kelding? Meni bolam deyapman-ku, meni bolam bu. Nega meni bolam yo'q? Qani bolam? 10 ta bolasi bo'lmaydimi? Men baribir Madinaga uylanaman. Bolangiz o'lik tug'ildi. Mana. Nega o'lik tug'iladi? Axir bu bolani qancha kutganmiz? Meni bolamni olib qayoqqa ketmoqchisizlar?